O'rtoqlar, qarmanglar. Xudo xohlasa, Alajadan Nuraddinamiz keldilar. Ular ham подарка si chiqqan. Bizadan nima olmadingiz, Nuraddin? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men sizlardan Ariston olib edim. Ariston olmadingiz, a? Ha. Ariston oldingiz, endi xudo xohlasa sizga katta televizor beryapmiz. Подарка sini. Bir o'nlik televizor chiqdi, og'ama. Молодец, rahmat. Sog'lik size. Yana ham kelib sizlardan olaman bech. Sog'lik bo'lsa. Rahmat, og'a. Yana Ming bozorda ko'rib turibsizlar, o'rtoqlar. Bizada hamma narsa haqqoniy, unday yolg'onchi gurung yo'q. Oldin ko'rsatganimizda konditsionerni berib berdik. Keyin yana xudo xohlasa Alajadan Nuraddinamiz keldilar. Ariston og'alar 2 oy, 3 oy bo'lganda. 20 kun bo'ldi. 20 kunmi? 20 kun oldi ekanlar, uzrli. Bir o'nlik yana televizorni shundaylar mut berib beryapman. Bir so'm pul bermadingiz axir. Yo'q. Yaxshi kunlaringizni ishlating, xayrini ko'ring. Rahmat. Tavsiya etasiz. Havo sog'lik bo'lsa. Kelaversinlar. Havo. Kelavering, sog'lik bo'lsa yana keling, oling. Холодильник oling, televizor oling, yana meningdek utasizlar, sog'lik bo'lsa. Yaxshi, og'a, xayrini Men ham ko'ring. bundan keyin shu yerdan ham kelib shu yerdan majalaman. Yaxshi, og'a, rahmat. Tanlov Xudoy uchun. mendan mashina o'tkazamiz. Iloyim. Hammangizni ishingizga muvaffaqiyat, sog'lik sizga. Rahmat, og'a, rahmat. Sog' bo'ling, xayrini ko'ring. Rahmat.